Ye, mana как раз Instagram bo'lyapti-da. Assalomu alaykum. Mana Nortosh yerda, Ismoil Ko'kesh yerda, Hamidulloh yerda. Sohibi esa mana o yurtdan yerda. Azizjon, assalomu alaykum. Ana, yana kompressor ham shu yerda. Mana tovuq. Mana tovuqlarimiz ham bor ekan, tovuqli shashlik. Mana bu toza jigar bo'ladi. 1 gramm qon o'tmagan. Ha, mana bu charvi nimalardan, dumbalardan qilingan. Oh, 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 oh. Qiyma. Kelinglar endi. Nortoy aka, bir narsa deyoring YouTube'ga. Endi YouTube'larga qo'yib yuboramiz. Sal shapkani yechib gapiring endi. Ha, esdalik. Endi man gapirsam yarashmaydi, Sohib Ehson gapiraversin. Sohib Ehson, bir narsa deyingchi. Fermerimiz. Bedan ur deydi-yu. Tezlashdi ukam. Ha. Og'iz ochyapti. Bugun 28-i, 27mi, 28mi bugun? 7. Nima? Ya, число ni aytyapman man. O'zani ham 27 kuni. Aha. Kelaveringlar. 2025-yil. To'g'rida kelyapman. Ertadan keyin hayit. Ertadan keyin hayit ekan. Mana shashlik tayyor. Adham gapirib turib kuydirib. Adham qani, Adham? Ha, Adhamni eslab turuvdik-ku. Ya, hech narsa, zo'r bo'ladi, наоборот. Aylantirib qaraysan bu tomonni. Ya, rosa zo'r, kameraga rosa zo'r chiqyapti lekin. Men o'tin yoquvchiman, bular pishiradi. Kachigarmi? Sohib Ehson kachigarlik qilyapti. Ashqadanmikan, nimadan? Videochilarga gap tegilmasin a. O'shqir ekanmi? Habibjon. Kuygan. Yo'q, ya. E, aka, rosa pishgan bo'ladi ular. Sen yeysan shuni. Oy, ya, obi tobida bu. Yo, biz просто anida ertaga ro'za tutishimiz kerak. Ya, toza go'shtdan qilgan bo'lsangiz, ertaga ham tutaverasiz. Ha, ha, ha. Mana Nortoy, Nortoy. Ha. Kachigarimiz kuydirib qo'ydi. Manga chalg'ib. Hechchamdi. Yon boshlating, anaqa Norbek aka. Qiyma ham har xil qilinibdimi? Ha. Chala pishiramizmi, nima qilamiz? Ya, chal bo'ldi, olib qo'yib, olib qo'yaylik. Patnisobga boshqa. Hali pishgani ham yo'q-ku bu. Rahmat hammanglarga.